Voy, beting qursin, farasatsiz kelin. Ertalabdan beri shu ahvolda. Idish tovoq yuvilmagan. Voy, menga bahona topildi-ku. A kelinni go'shtini maydalayman-ku endi. Hali ko'rasan, dodingni beraman. Ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Ha, betingiz qursin, kelin bo'lmay sharmanda. O, san nima ish qilyapsan? Biza shart o'ynagandik, man yutqizib qo'ydim oyijon, shuning uchun anaqa. Peshonam qursin, men peshonam qursin. Yo'q, oyijon, siz noto'g'ri o'yladingiz. Hozir hammasini o'zim qilaman, o'zim. Ana, yig'ishtirilmagan uyga mehmon keladi deganda yana eshik ham jiringladi. Ya, meni arslonim keldi-ku. Oyijon, it's me, it's we, welcome. Voy, itslaringdan aylanay. Amerikadan keldingmi, bolam? Siz uylantiraman deysiz-u, man kelmaymanmi, mother? Chalpagim, xotin uchun keldingmi, bolam? David International School. Mana shu yerga mani ishga chaqirishdi. Voh, qanday omadli ukang bor. Alo, tog'ajonisi, jiyaningni mana.